Qarang, секундомер ni qo'yganman и 3 sekundda ровно ushlab berishingiz kerak. Tushundingizmi? Sekunddami? Да, 1, 2, 3. Bos. No! Ey! No! No! Anaqasiga bunaqa videoga like bosmaslik mumkin. Mayli, o'zingiz. Sara, брат, qarang, 3 sekundda ushlab berishingiz kerak, bo'ptimi? 1, 2, 3. Стоп. Очень серьезно. Да. Брат, qarang, секундомер da ровно 3 sekundda ushlab berishingiz kerak. 3. Стоп. Hop. Voy, блин! Baburallo, брат, короче, рандомный секундомер da ровно 3 sekundda ushlab berishingiz kerak. O'zingiz bosasiz. Да. 2, 3. Стоп. Ебать! Sigma moment, bro. Cristiano Ronaldo egoist. Obuna bo'lib qo'yinglar, jigarlar. Va like bosinglar.